Assalomu alaykum, hurmatli aziz kitobxon. Zebun Zahmedovman, psixolog, psixoterapevt va 30 dan ortiq psixologik kitoblar muallifiman. Siz va sizning oilangiz loyihasida ajrimlar, nikoh bardavomligi, farzandlarni yaxshi yashashi uchun kitoblar yozdim. Va bugun men ajramayman nomli kitobimga bir yoritmalar bermoqchiman. Bu nima haqda? Bu kitobni o'qib qanday foyda olasiz? Shu haqda gapirib bermoqchiman. Har bir nikoh bu bir erkak bilan ayolning o'rtasida Alloh oldida shartlashuvdir. Nikoh osmonlarda, falaklarda qilinadi va yerdagi uning nomi nikohning ichidagi sinovlardir. Nikohning birinchi fazasida ikki inson, erkak va ayol birlashib ketadi. Buning otini sevgi deb aytamiz. Sevgida ular bir-birini umumiylikda ko'rishadi. Keyin esa ko'z-ko'zga qarab detallar aniqlanishni boshlaydi. Detallar: "Men seni shunday deb o'ylagandim. Yaxshi emasmi deng? Men sendan boshqa narsani kutgan edim. Yomonmi deng?" degan bir-biriga munosabatlar boshlanadi. Va uchinchi bosqichda endi ular bir-biriga nafrat e'lon qilishadi. Mana shu nafrat bosqichi nikohning 6-7 yilida katta krizislarga sabab bo'ladi. Er va xotin bir-biri bilan raqobat qilsa, bu ajrim va nafrat o'z vazifasini bajaradi. Er va xotin bir-biriga hamkorlik qilsa, nafrat uzoqlashadi va ular hamkorlik qila nikohni yana davom ettirishlari mumkin. Bu shu haqda. Nima bo'lgan taqdirda ham ajramaslik uchun nima qilishim kerak deydigan insonlar uchun yozildi. Shu kitobni ochar ekansiz, keling ko'zimiz tushgan birinchi savolga javob qidirib ko'raylik. Yomon fikr o'rniga yaxshi fikr topa olish, achchiq gap o'rniga shirin so'z bilan gap boshlashga urinish, vazminlik bilan holatdan chiqish uchta katta sir. Ana shu sirdan voqif bo'lish uchun. Nizo, urush-janjal bo'lmaydigan oila yo'q, lekin uni to'g'rilaydigan sir bor. Bu ilm. Shaxta. Men ajramayman. Men yaratganga bergan va'dam nikohni ichidagi sinovlardan o'tish va'dam ustidan chiqish uchun ilm olaman dedingizmi? Bu siz uchun. Albatta. Imkon qadar. Niyatingiz ulug'ligida shu kitobdan ajramaslik sirlarini o'rgana olasiz. Siz uchun duolar bilan yozilgan kitobni taqdim qilaman. Ushbu raqamlarga murojaat qilasiz va kitob sizning qo'lingizda bo'ladi.